Ana endi 19-nji savolga qaraymiz. Uchmalarli zichligi shunaqa bo'lgan bo'lsa, eritma elektroliz qilinganda kislorod va vodorod ajralsa, dastlabki eritma hajmini aniqlang. Ana endi vodorod va kislorod qayerda ajraladi, shu reaksiyalarni yozib olamiz. Birinchi navbatda mis nitratni eritmasini o'zini elektroliz qilib olamiz. Mis nitrat eritmasi elektroliz bo'lgan vaqtda katodda mis, anodda esa kislorod ajralib chiqadi, plus HNO3 chiqadi. Tenglashtirsak 4 2 2 2 qo'yamiz, jarayon tenglashdi. Bizda vodorod ham ajralib chiqdi deyapti. Kislorod bor, lekin vodorod ham ajralib chiqdi deyapti. Vodorod qayerdan ajralib chiqadi? Vodorod faqatgina suvning elektrolizidan hosil bo'ladi. Demak, mis nitrat tugagan, mis nitratdan keyin elektr toki ko'pligi sababli eritmada elektroliz bo'ladigan modda qolmaydi, faqatgina suv qoladi. Shu suv elektroliz bo'la boshlaydi. Suv elektroliz bo'lish natijasida vodorod va kislorod ajraladi. Bizda 22 428 litr, ya'ni 428 litr, ya'ni 2 mol bo'ladi. To'g'rimi? 22 to'riga bo'lsak 2 mol vodorod ajralib chiqdi. Vodorodni faqat o'zi emas, bu bilan birgalikda ya'ni kislorod ham ajralib chiqqan. Bizda jami kislorodlarimiz 39 u 2 litr ajralib chiqqan. 39 u 2 ni 22 to'riga bo'lib yuboraman, mol kelib chiqadi. Bu 1.75 mol ekan. Ya'ni bizda jami kislorodlar 1.75 mol ajralib chiqibdi. Buni masala shartida mana yozib oldik. Jami kislorodlar 1.75 mol bo'lsa, 2 mol vodorod ajralgan vaqtda 1 mol kislorod ham ajriladi suvdan. 2 mol vodoroddan hosil bo'lganda qancha kislorod hosil bo'ldi desak 1 mol. Jami 1.75 mol kislorod bo'lgan, 1 mol suvni hisobida, suvni elektroliz hisobiga hosil bo'lgan kislorod bo'lsa, qolgani mis nitratni hisobiga hosil bo'lgan kislorod. 1.75 dan 1 ayirsak 0.75. Demak 0.75 mol kislorod mis nitrat elektrolizdan hosil bo'lgan. Suvni elektrolizdan 1 mol. O'zi bu ham baribir suvni OH'ni oksidlanishidan ajralib chiqadi. Lekin baribir nima mis nitrat elektrolizdan deb aytiladi. Bizdan mis nitrat eritmasini hajmini so'ragan. Hajmini topishimiz uchun bizga molarlik berilgan va zichligi berilgan. Bizga faqatgina molarlikni o'zi orqali ham topib olsak bo'ladi. Bizga zichligi shart emas. Zichlik bizga eritmani massasini topish uchun kerak bo'ladi. Hajmi uchun molarlik bor. Molarlik degani bizda 1 litr eritmani tarkibida, mana bu molarlik, 1 litr eritma tarkibida 3 mol mis nitrat bor degani. Lekin bizda 1 litrmi, bilmaymiz eritma. Mana shuni topishimiz kerak. Qancha litrda kelib chiqadi bu? Uchun bizga nima kerak? Mis nitratni dastlabki molga kerak. Mis nitrat to'liq elektroliz bo'lib ketgan, to'liq elektroliz bo'lganda shuncha kislorod hosil bo'lgan bo'lsa, kislorod orqali qancha mis nitrat reaksiyaga kirishgan topib olsak bo'ladi. Demak, 2 mol mis nitrat elektroliz bo'lganda to'liq 1 mol kislorod ajralar, lekin bizda 1 emas, 0.75 mol kislorod ajralgan. Qancha mis nitrat elektroliz bo'lgan topsak, 1.5 mol bo'ladi. Demak, bizda 1.5 mol mis nitrat elektroliz bo'lgan bo'lsa, dastlaban 1.5 mol bo'lgan, chunki to'liq elektroliz bo'lib ketgan. Buni olib kelib, mana bu joyga qo'yamiz. 1.5 mol mis nitrat saqlagan eritmani hajmi qancha deymiz? Bizda kelib chiqadi 0.5 litr. 0.5 litr degani bu qancha bo'ladi? 500 ml. Demak, to'g'ri javob bizda 500 ml. To'g'ri javob bizda C javob ekan. 20-chi savolga qaraymiz. Metan, etan va etendan iborat 22 tur litr normal sharoitda, ya'ni 22 tur litr normal sharoitda 1 mol bo'ladi. Demak, 1 mol metan bor ekan bizda. Etan bor ekan, jami hammasida endi 1 mol. Va eten bor ekan. Mana shu 1 mol aralashma 32 gram bromni biriktiradi. Brom bilamiz, birikadi qachon? To'yinmagan uglevodorodlarga, ya'ni etenga. Eten bromga birikish natijasida C2H4 brom 2 hosil bo'ladi. Ya'ni dibrom alkan hosil bo'ladi. Gaz aralashmasining vodorodga nisbatan zichligi shunga teng bo'lsa, boshlanch aralashmada etanning massa bo'lishini aniqlang. Demak, bizda 1 mol gazlar bor o'zi. Mana 22 tur litr berilgan. 1 mol bo'ladi. Shular 32 gram bromni biriktirar ekan. 32 gram brom bizda mana bromni biriktirgan modda C2H4. Brom orqali biz C2H4 ni molini topib olsak bo'ladi. 1 mol C2H4 o'ziga 160 gram bromni biriktiradi. 32 gram qancha desak 0.2 mol kelib chiqadi.
Demek ise 2 haşort 0,2 mol bo'ladigan degen bo'lsa, 1 moldan 0,2 molni ayirib tashlasam, mana bu 2 ta moddani moli kelib chiqadi. Bular 0,8 mol. Birdan ayirdim 0,2 ni. 0,8 mol kelib chiqdi. Bularning ikkalasining moli bor. Ana endi bizda gaz aralashmasining vodorodga nisbatan zichligini berib qo'yibdi. Ya'ni vodorodga nisbatan zichligi degani vodorod molar massasini ko'paytirsam, gazlarning 1 molini massasi kelib chiqadi degani. Shu ishni amalga oshiraman. Ya'ni o'rtacha molekulyar massasi kelib chiqadi. 11 3 ni ko'paytiraman 2 ga. Kelib chiqadi 22 6. Bu 22 6 mana bu 3 ta gazning 1 molini massasi. Bizda 1 mol bo'lganligi uchun uchalasini massasi birgalikda 22 6 gram degani. Ya'ni uchalasi birga 22 6. 22 6 dan ayirib tashlayman. Bizda etenning massasi ma'lum. Massasi 0,2 ko'paytirilgan 28 moli ma'lum. 28 ko'paytirsam bu massasi kelib chiqdi etenni. Jam massadan etenni massasini ayirsam 2 ta gazni massasi kelib chiqadi. Ayiraman 22 6 ayrilgan 0,2 ko'paytirilgan 28. 17 gram qoldi. Ya'ni bizda metan va etan gazlar aralashmasini massasi 17 gram va jami moli bizda 0,8 mol. 2 ta son bor x y yo bo'lmasa 0,8 minus x qilib ishlasak bo'ladi. Demak, buni x y qilib ishlaymiz. Xohlasanglar, xohlasanglar 1 minus 0,8 minus x qilib ishlasanglar ham bo'ladi. Mollarni buni x mol oldim. Buni o'zimdan y mol oldim. Mollarni qo'shadigan bo'lsam x plus y teng bizda mana 0,8 mol gazlar bor. Massalarni qo'shsam 16x plus bu 30 bo'ladi. Etan 30y bo'ladi. Ikkalasini qo'shsam 17 gram bo'lishi kerak. Teng 17. Ikkita tenglamani ishlayman. Yuqoridagini 30 ga ikkita tenglamani ayirib yuborsam bo'ladi. Yuqoridan 30 ga ko'paytirib bizdan etannikini so'rabdi. Etanning massa solishini so'ragan uchun birdaniga etannikini topib qo'yaraylik. 16 ga ko'paytirsak, metan qisqarib ketib etanniki kelib chiqadi to'g'ridan to'g'ri. 16 ni x ga ko'paytirsam 16x, ayirib tashlasam 0 qoladi. 16 ni y ga ko'paytirsam 16y, 30y tayirsam -14y kelib chiqadi. Teng 16 0,8 ko'paytirsam 12,8 kelib chiqar ekan. 17 dan ayirib tashlasam 4,2 -4,2 albatta. Y ni topsam 0,3. Y 0,3 degani bizda etanni moli kelib chiqdi. Ya'ni bizda etan 0,3 mol ekan. Etanni massa solishini toping degan. Bizda jami massa bor 22 6. Mana shu 22 6 gram jami moddalarning massasi, ya'ni 3 ta gazning massasi 100%. Uni tarkibidagi etanni massa solishini toping degan. Bizda etan mana 0,3 mol bor. 0,3 ni 30 ga ko'paytirib yuborsak, bizda demak 9 gram kelib chiqadi. 9 gram etan necha foizni tashkil qilyapti aralashmani? Top olamiz. 9 bo'lingan 22 6 ko'paytirilgan 100. 39 u 82. Ya'ni gazlar aralashmasi 39,82% ni massa jihatdan etan tashkil qilyapti. To'g'ri javob C javob. Bu 20-chi savolda yechimaydi. Endi 21 ga o'tamiz. 21-chi savol. Maltozaning to'liq gidrolizdan olingan glyukozaning spirtli bichig'ishidan spirtli deyapti. E'tibor beramiz. 17.92 litr gaz ajralsa, maltoza massasi aniqlang. Maltoza bizda C12H22O11 gidrolizlanadigan bo'lsa, bizda 2 molekula glyukoza ajralib chiqadi. Adashmasam shunday edi aniq. 2 molekula glyukoza ajralib chiqdi. Mana shu hosil bo'lgan glyukoza spirtli bichig'ishidan deyapti. 17.92 litr gaz ajralibdi. Ajratamiz C6H12O6. Bundan C2H5OH ajralib chiqadi plus SO2 adashmasam shunday 2 bunga 2 qo'ysak teng bo'ladi. Jarayon mana shunaqa boradi. Bizda demak bu spirtli bichig'ish deb aytiladi. Spirtli bichig'iganda etanol bilan demak karbon tanhidrid hosil bo'ldi. -17.92 litr gazni hajmini topib olamiz. 17.92 bo'lamiz 22 4 ga. 0.8 mol. Demak 0.8 mol gaz ajralib chiqqan. Bu CO2. CO2 0.8 mol ajralib chiqdi. Qayerdan bildik? Chunki masala shartida 17.92 berilgan. 17.92 litr degani bizda 0.8 mol bo'ladi degan. Demak 0.8 mol SO2 bor.
SO2'ni bildik. Bizden soruyordu maltozanın massasını. SO2 orkali glukozanı, glukoz orkali maltozanı topolamız. Murakkab jarayan emas, doğru. Bunu topsak 0.1 mol bo'ladi. Çünkü 1 moldan 2 mol hosil bo'lyapti. 0.8'dan 0.4 mol. 0.4 mol agar bizada glukoza hosil bo'lgan bo'lsa, maltozanı massası qancha? 342 gram 2 mol. 342 ni ko'paytiraman. 0.4 ga bo'laman 2 ga. 68 4 gram kelib chiqadi. Demak bizda hosil bo'l jarayonga kirishgan glukozani uzr maltozani massasi 68 4 gram. To'g'ri javob C javob bo'ladi. 22-savolda 50.6 mg alyuminiy mis rux'dan iborat aralashmaga konsentrlangan nitrat kislota ta'sir ettirilganda 64 4 mg rux 4 oksidi ajralib chiqibdi, ya'ni hosil bo'ldi. Demak, alyuminiy mis rux bor. Bizda alyuminiy konsentrlangan nitrat kislota bilan reaksiya kirishmaydi, faqatgina mis va rux reaksiya kirishadi. Jarayonni yozib olamiz. Misdan mis nitrat plus NO2 plus suv hosil bo'ladi. Tenglashtirsak 4 2 2. Xuddi shunday rux bilan ham reaksiya kirishadi. Rux bilan reaksiya kirishgan vaqti bizda rux nitrat NO2 2 molekula plus suv hosil bo'ladi. 2 qo'yamiz, teng bo'ladi. Mana bu yerga 4 qo'ysak 50.6 mg ekan. Mana bu santimetr kubda berilgan. Bizda mass bo'lishi so'ragan. Milligram bilan santimetr kub o'zaro proporsional. Bizda murakkabchilik tug'dirmaganligi uchun milligram santimetr kub bo'lgani uchun bularni gram litr deb ishlasak ham xato chiqmaydi mass bo'lishi. Lekin gram santimetr kubda yo santimetr kub yo milligramda so'ragan bo'lsa, birinchi gram qilib ishlaymiz, o'sha sonni milligram deb qo'yamiz oxirda. Tushuntirdim-a? Ya'ni milligram bilan santimetr kub proporsional bir-biriga. Ya'ni bir-biriga proporsional gram bilan litr kabi, ya'ni milligram santimetr kub bo'lgan vaqtda gram litr deb olib ketib qolsanglar bo'ladi. Faqat oxirda milligram so'rasa, misol uchun sizlarda gram olib ketdingizlar, mana 50.6 gram deb olib ketdingizlar, oxirda nimandir gramini so'radi. Milligramini so'radi. Oxirda 10 gram chiqdi degan, bu 10 milligram chiqdi deganda ma'nosi. Sizlar boshida birlikda o'zgartirib olganligingiz uchun oxirda ham xuddi shu narsani amalga oshirishlaringiz kerak. Chunki hozir 50.6 ni kichkina sonlarga aylanib ketib qoladi gramda hisoblasak. Ana endi alyuminiy bor bizada 3ta. Ikkalasi reaksiya kirishdi. Shunda 64 4 mg emas, mana bu gram deb ketamiz. 64 4 bo'ladigan bo'lsa, uni 46 ga, ya'ni azot 4 oksidini molar massasiga bo'lib yuborsam, bularni moli kelib chiqadi 1.4 mol. Ikkalasi demak 1.4 mol ekan. Ana endi xuddi shunday massadagi aralashma xlorid kislotasi ettirilganda 15.8 cm3 gaz ajralsa deyapti. Demak, bizda yana mis bor. Rux bor va alyuminiy bor. Mis, rux, alyuminiy xuddi shu tarkib. Endi xlorid kislotasi ettirilyapti. Xlorid ta'sir ettirilgan vaqtda faqatgina rux va alyuminiy o'zaro reaksiya kirishadi. Tenglashtirsak 2 2 6 3. Shunda 15.68 22 turga bo'lib olsak moli kelib chiqqan 0.7. Buni santimetr kub emas, litr deb olib ketdik, chunki tepadagilarni gram deb olardik. 0.7 mol, demak vodorod ajralibdi deb olamiz. Ana endi ishlashni boshlaymiz. Bu jarayonda ruxdan o'zimizda yo bunda farqi yo'q. Ikkalasida o'xshash bo'lganligi uchun, ya'ni bu jarayonda ham rux reaksiya kirishyapti, bu jarayonda ham rux reaksiya kirishyapti. Shu uchun ruxni o'zimdan x mol deb olaman. Chunki ikki tarafda ham bo'lganligi sababli ikkala jarayonda ham hozir bunda x mol bo'lsa, bunda ham x mol bo'ladi. Hozir alyuminiyni olganimda edi, mana bu alyuminiy ortiqcha, ya'ni hisob-kitobga yaroqsiz holatda qotib qolibdi. Ya'ni bu reaksiya kirishmaganligi uchun mana bunaqa hisob-kitobda ishtirok eta olmaydi. Shu uchun alyuminiy emas, ikkalasida ham ishtirok etgan modda, ya'ni rux moddasi bo'lganligi uchun ruxni oldim. Ruxdan x mol kirsa, NO2 dan 2x mol hosil bo'ladi. Ya'ni 1 mol ruxdan 2 mol NO2, x molda 2x hosil bo'lyapti. Bizda jami 1.4 mol edi. 2x ni ayirib tashlaydigan bo'lsam, misdan ajralib chiqqan NO2 kelib chiqadi. Ya'ni 1.4 ayirib tashlama 2x ni, qolgani misdan hosil bo'lgan NO2. Ana endi misni topadigan bo'lsam, 1 molda 2 mol, 1.4 - 2x dan qancha deb topadigan bo'lsam, bizada
misni miqdori kelib chiqadi. 1 ni 1.4 minus 2x ga ko'paytirib 2 ga bo'laman. Kelib chiqadi bizda shunda 0.7 minus x. Bizda bu ana endi misni moli kelib chiqdi. Ana endi ruh orqali bu vodorodni topib olaman. Ruh orqali vodorodni topsam x moldan x mol hosil bo'lyapti. 0.7 dan x ni ayirtsam, alyuminiydan hosil bo'lgan vodorod kelib chiqadi. 0.7 minus x. 0.7 minus x orqali alyuminiydan miqdorini topib olsam bo'ladi. 2 mol alyuminiydan 3 mol vodorod hosil bo'lyapti. 0.7 minus x mol vodorod hosil bo'lgan bo'lsa, qancha alyuminiy kirishgan deb alyuminiy topa olaman. 0.7 dan 2 ga ko'paytirib bo'laman 3 ga. 0.466 minus x ni 2 ga ko'paytirsam minus 2x bo'ladi. 3 ga bo'lsam minus 0.666 bo'ladi. Minus 0.666x. Bu alyuminiydi moli kelib chiqdi. Ana endi bu alyuminiy keyingi jarayonda qancha bo'lgan bo'lsa, dastlab ham xuddi shuncha bo'lgan. Ya'ni mana bunda ham alyuminiy 0.466 minus 0.666x. Ana endi 3 ta bizga metallni moli kelib chiqdi. 3 ta metallni moli hammasini massasini qo'shadigan bo'lsam 50.6 gram bo'lishi kerak, chunki aytdim buni gramda oldik deb. Hammasini qo'shsam 50.6 bo'lishi kerak. Qo'shamiz. Ruh bor. Mana bu o'rtada yozamiz. 64 molar massasi molga ko'paytirsam massasi kelib chiqadi. Ko'paytiraman 0.7 minus x. Qo'shaman. Ruhni, uzr, bu misidi. Ana endi ruhni qo'shaman. Ruh molar massasi 65. Ko'paytiraman molga, ya'ni x ga. Ruhni massasi kelib chiqdi. Ana endi qo'shaman alyuminiyni. Alyuminiy 27 ko'paytirilgan 0.466 minus 0.666x. Sig'may qoldi hozirroq. Bu teng bo'ladi bizda 50.6 ga. Mana tenglama bir noma'lumlar. Mana shuni ishlaydigan bo'lsam bizda javob kelib chiqadi. 64 ni 0.7 ga ko'paytiraman. 48 8 ekan. Qo'shaman. Mana yana bitta aniq son bor. Mana bu. Ya'ni ko'paytirilgan holatda. Qo'shaman 27 ni ko'paytirilgan 0.46666 yozsak 57.4 chiqar ekan. Aniq sonlar bu tarafta 57.4 bo'ldi. 57.4. Ana endi x larni hisoblab olaman. 64 ni x ga ko'paytirsam minus x ga minus 64 x bo'ladi. Qo'shaman 65 x bor. Minus 64 ga plus 65 x ni qo'shsam x qoladi. Bu yerda keyin 27 ko'paytirilgan minus 0.666. Qo'shaman 27 ko'paytirilgan minus 0.666. Bizda 17.999 ya'ni 18 kelib chiqdi. 18 bo'lsa minus 17 bo'lar ekan. Minus 17 x teng 50.6. 57.4 bu tarafga minus bo'lib o'tadi. 50.6 dan ayiraman 57.4 ni. Kelib chiqadi minus 608. Minus 17 x teng minus 608. Minus 608 ni minus 17 ga bo'lib yuboradigan bo'lsam bizda x 0.4 kelib chiqar ekan. X 0.4 kelib chiqdi degani biz x deb ruhni belgilagandik. Ruhni moli kelib chiqdi 0.4. Bizdan misning massa olishini so'ragan. U uchun misning massasi kerak. 0.7 dan x ni ayirib yuborsam misni moli kelib chiqadi. X 0.4 chiqqan, 0.7 dan, ya'ni x ni, ya'ni 0.4 ni ayirsam, 0.7 dan 0.4 ni ayirsam 0.3 mol mis degani. 64 ga ko'paytirib yuborsam massasi 0.3 ko'paytirilgan 64. 19.2, ya'ni misning massasi 19.2 gram ekan dastlabki aralashmada. Bizda jami 50.6 gram aralashma bor dedik. Milligram gramga o'tdik. Endi ruhni misni massasi kelib chiqdi. Ana endi boshdagi qiymatlarga qayta olamiz. 50.6 milligram deb olamiz. Jami aralashma 100%. Uni tarkibida 19.2 gram emas, ana endi milligram deymiz. 19.2 milligram. Mis qancha desak, misni foizi kelib chiqadi. 19.2 ni 100 ga ko'paytiramiz, bo'lamiz 50.6 ga. Bizda 37.94% kelib chiqdi. Ya'ni taxminan 37.9 b javob bo'ladi. 37.9%. Demak bu 22-nchi savol, 23-chi savolga o'tamiz. 23-chi savolda 60 gram 70.5% nitrat kislota disproporsiyalanish. Tak, mana bu nitrat kislota bo'lmaydi, kislota deb yozib qo'yibdi. Nitrit bo'ladi, chunki nitrat kislota disproporsiyaga uchramaydi. Nitrit kislota disproporsiyalanish reaksiyasiga kirishish natijasida hosil bo'lgan eritma konsentratsiyasini mol taqsim litrda aniqlang debdi.
topamız nitrik kislota bo'lsa, demak HNO2 bo'ladi. Bu disproportsionallashda HNO3 plus NO plus suv hosil bo'ladi, adashmasam. Suv ham chiqishi kerak. Demak ki bu plus 3 dan plus 5 ga o'tyapti, plus 3 dan plus 1 ga o'tyapti. Demak ki mana bu joyga 2 emas, 3 qo'yamiz adashmasam. 3 mana bu joyga 2 bo'ladi. To'g'rimi? 2 o'rni o'zgaryapti, plus 3 dan plus 2 o'tyapti, 1 o'zgaryapti, bunga qo'yiladi. To'g'ri. Qarasak, teng bo'ldim, teng bo'ldi. Ana endi 60 gram 70.5% ni topadigan bo'lsak, 60 ko'paytirilgan 0.705 42.3 gram bo'ladi. Ya'ni mana buning massasi 42.3 ekan. Hosil bo'lgan eritma konsentratsiyasini aniqlang debdi. Hosil bo'lgan eritmani topishimiz, konsentratsiyasini aniqlashimiz uchun bizga eritmani massasi kerak. Hosil bo'lgan eritma topish uchun dastlab bizda 60 gram eritma bor va eritman tarkibidan faqatgina gaz uchib chiqib ketgan, boshqa hech narsa qo'shilmagan. Mana HNO2ning o'zi disproportsionallash reaksiyasi uchrayapti. Disproportsionallash degani bir element atomini oksidlanish darajasi ham ortishi ham kamayish bilan boradigan jarayon, disproportsionallash deyiladi. Nima uchun nitrat bo'lmaydi dedim? Chunki nitrat o'zi plus 5 orta olmaydi-da boshqa. Shuning uchun nitrit kislota bo'lgan bu. Qani endi NO uchib chiqib ketib qolgan. Mana shu biz NO'ni molini emas, massasini topib olishimiz kerak. Uchun bizga mana bu joyga HNO2 massasini qo'yamiz. 1 qo'shilgan 14 qo'shilgan 32 ko'paytirilgan 2 qo'shilgan 14 qo'shilgan 1 47 ko'paytirilgan 3 141 massasi. 141 gram massasi orqali bu ham kerak bo'ladi hozir bizga moli. Molini topib qo'yaylik. 1 mol. Hozir nimaga kerak bo'lishini tushuntiraman. Va ajralib chiqadigan gazimiz 14 16 30 32 ko'paytirsam 60 gram. Chiqib ketadigan narsani har doim ayirib yuborish kerak. Unda eritma qolmaydi. Ya'ni gaz yoki cho'kma bo'ldimi, u har doim dastlabki barcha moddalarni massasini qo'shib chiqib ketgani ayiriladi. Bo'ldi. Hosil bo'lgan eritma kelib chiqadi. Buni eritmada batafsil har bitta masala ishlaganda ta'kidlab tushuntirganman. Demak, bizda 18 gram ajralib chiqib ketdi. Mana sonlari ham nitritga mos qilib tayyorlangan. Hozir javobi ham aniq chiqsa kerak. 18 gram NO ajralib chiqdi. Ana endi nitratni moli nima uchun kerak? Chunki bizda eritmani konsentratsiyasini so'rayapti. Bu mol taqsim litr berib qo'ygan, ya'ni bizdan molar konsentratsiyasini talab qilyapti. Ya'ni 1 litr eritmada erigan moddaning moli kerak. Erigan modda nima edi? HNO3. Ya'ni hosil bo'lgan moddalar ichida erigan modda HNO3. Mana shu HNO3 ni bizdan gram qilib qo'yman, uzr. HNO3 ni moli kerak. Chunki 1 litr eritmada erigan moddaning molini topishim kerak. U uchun pastga HNO3 ni molini qo'yishim kerak bu tarafga eritmani hajmini. Eritmani zichligi bor. Bizda eritmani massasi bo'lsa, zichligi orqali hajmini ham topib olib qo'ya olaman. Erigan moddaning molini topish muammo emas. Mana o'zi 1 ni 42.3 ga ko'paytirib 141 ga bo'lsam 0.3 mol kelib chiqar ekan. 0.3 mol bizada, demak, HNO3 bor, olib kelib qo'yaman mana 0.3 mol olib kelib qo'ydim. Bu tarafga eritmani hajmini qo'yishim kerak. Bizda dastlab 60 gram eritma bor edi mana. 60 gramdan 18 gram gaz uchib chiqib ketdi. Shuni ayiraman. 60 ayiraman 18 gram gaz. Qoldi 42 gram eritma. Bu hosil bo'lgan eritma. Eritmani zichligi orqali hajmini topib olaman. 1.2 gram eritma 1 ml keladi. 42 gram eritma qancha keladi deb topib olaman. 42 ni bo'laman 1.2 ga. Bizda 35 ml kelib chiqdi. Bu 35 ml hosil bo'lgan eritmani hajmi. Mana bu joyga ml da qo'ya olmayman, shuning uchun litrga o'tib olaman. 35 ni litrga o'tsam 0.035 bo'ladi. Ya'ni 1000 ga bo'lib yubordim. Ana endi topib olaman. 0.3 ni 1 ga ko'paytirib 0.035 ga bo'lsam molni kelib chiqadi bizada. Bo'laman 0.035 ga. 8.57, ya'ni 8.6 degani. 8.6 mol kelib chiqdi. Ya'ni 1 litrda 8.6 mol modda eridi degani, u 8.6 milliardli yoki bo'lmasa 8.6 mol taqsim litr degani. To'g'ri javob bizada C javob bo'ladi. Yigirma to'rtinchi savolga qaraymiz. Ftorga nisbatan zichligi, ya'ni ftor deganda ftor molekulyar holatda yoziladi. Ftorga nisbatan zichligi 1 ga teng bo'lgan propan va kislorod aralashmasi yondirilibdi. Demak, bizda propan va kislorod bor, ftor emas. Propan CH3H8 va kislorod bor. Ftorga nisbatan zichligi 1 degani bu gazlarni 1 molini massasini topishim uchun 1 molini massasini topishim uchun ftorni
massasini, ya'ni futor 2, 19 dan ikkitasi 38 bo'ladi. Nisbatan zichligi 1 degan uchun birga ko'paytirib yuboraman. 38 gram bo'ladi. Ya'ni bu ikkita gazni bir molining massasi 38 gram. Ya'ni molar massasi 38 gram. Aniqroq aytsak, o'rtacha molekulyar massasi 38 gram. Ana endi bizda masala shartida son berilmagan, zichlik son hisoblanmaydi dedim. Shu uchun o'zimdan bitta son olishga haqqim bor. Gazlardan birgalikda bir mol olaman. Bir mol olgan vaqtda massasi necha gram bo'ladi? 38 gram. Chunki o'rtacha molekulyar massasi 38 degani bir molning massasi degani. 2 mol olsam ham nima qilaman? 38 gram qo'ymayman-da, 2 mol olsam bu bir molning massasi edi. 2 molni topish uchun 2 ga ko'paytiraman deb buni 2 ga ko'paytirib 76 gram qo'yardim. Bunga 2 qo'ysam. Lekin bir mol olish qulay har doim. Ana endi propan va kislorodni alohida alohida topib olishim kerak. Propanni o'zimdan x mol oladigan bo'lsam, kislorod bizada bo'ladi 1 minus x. Sababi jami 1 mol propanni ayirib tashlasam qolgani kislorod. Ikkalasini massasini qo'shsam 38 bo'lishi kerak. X ni ko'paytiraman propanni massasiga 44 ga 44 x bo'ladi. Qo'shaman kislorodni 32 ko'paytirilgan 1 minus x ga. Ikkalasi birgalikda 38 gram bo'ladi. İşleydiğim bolsam 32 minus bölü 8 gitti bu tarafta 6 kaladı. 44'tan 32 inersem 12x kaladı. X'ini topsam 0,5. İkalası demek teng miktarda bölgen iken. Hani indi jarayonunu tolu yazıp alışım gerek. Bizde propan. Kisarotta yana yaptı. Ve SO2 suunu hasıl kılı yaptı. 3, 4, 5. Hani teng böldü. Demek 0,5 mol propan var. Ve 0,5 mol kisarot var. Bizda kislorod kamligi sababli propan jarayondan keyin ortib qoladi. Demak 0,5 mol kislorod to'liq reaksiya kirishib ketadi. Sababi kamidan topish degan narsani bilamiz. Ikkalasini indeksga bo'lib, koeffitsiyentga bo'lib ko'rardik. 0,5 dan bu orqali topsam 0,1 mol, 1 dan 5 mol, 0,5 dan 0,1 mol. Jami 0,5 mol bizada C3H8 bor edi. 0,1 kirishib ketsa jarayondan keyin C3H8 ortib qolar ekan qancha? C3H8 dan bizda 0,4 mol ortib qolar ekan. Va undan tashqari SO2 ham hosil bo'lyapti. Bizda savolda yondirildi deyapti. Mana shu joygacha bajardik. Va suv bug'lari kondensatlandi. Ya'ni suv bug'lari mana shu gazlar tarkibidan chiqarib yuborildi. Chunki yongan vaqt temperatura yuqori bo'lishi hisobiga kislorod suv ham gaz holatda bo'ladi. Ana suyultirib yuborsak, ya'ni kondensatlab yuborsak, suv gaz holatdan suyuq holatga o'tadi va gazlar aralashmasi tarkibida suv qolmaydi. Faqatgina SO2 hosil bo'lgan va ortib qolgan C3H8. Keyin deyapti, hosil bo'lgan aralashmaning, ya'ni hosil bo'lgan aralashma tarkibida SO2 ham mavjud. SO2 ni topib olsak 3 mol qancha desak 0,3 mol. 0,3 mol SO2 bor ekan. Hosil bo'lgan aralashma mana shu ikkalasi 0,3 mol. Shu ikkita gazlar aralashmasi deyapti. Kislorodga nisbatan zichligini toping deb. Kislorodga nisbatan zichligini topishim uchun o'rtacha molekulyar massasini topib olishim kerak. 0,4 ni ko'paytiraman 44 ga. Qo'shaman 0,3 ko'paytirilgan 44. 0,7 ni ko'paytirsam 44 ga 30,8 kelib chiqadi. Bizda o'rtachasi baribir 44 kelib chiqadi hozir. Jami moliga bo'lsam 0,7 ga baribir 44 kelib chiqadi. Nima uchun? Chunki ikkita gazimiz ham propan ham SO2 ham o'rtacha molekulyar massa, ikkalasining molar massasi ham 44 bo'lgandan keyin o'rtacha molekulyar massa ikkita gazning molar massasining o'rtasidagi son. C3H8 ham 44, SO2 ham 44. 44 bilan 44 o'rtasida qanaqa son bor? Hech qanaqa son yo'q. Shuning uchun ikkalasining o'rtachasi har doim 44 bo'ladi. Demak, SO2, C3H8 ning o'rtachasi 44, o'rtacha molekulyar massasi, uni kislorodga nisbatan zichligini topishim uchun 44 ni 32 ga bo'lib yuborishim kerak. 44 ni 32 ga bo'lsam, kislorodga nisbatan zichligi kelib chiqadi. Kelib chiqadi 1,375 teng 1,375. Demak to'g'ri javob bizada A javob bo'ladi. Bu 24-chi savol yechmaydi. Ana endi 25-ni ishlaymiz. 25-chi savolga qaraymiz. Bizda berilgan magniy va magniy fosfidi ikkalasini yozib olamiz. Ikkita aralashma xlorid kislota bilan reaksiya kirishgan. Reaksiya kirishganda magniy xloridi plus vodorod hosil bo'ladi. Tenglashtirib olsam 2 qo'yaman. Bu ham H xlor bilan reaksiya kirishadi. Magniy xloridi plus fosfin, ya'ni PH3 ajralib chiqadi. Tenglashtirsam 3, 2, 6 teng bo'ldi jarayon. 85,5 gram tuz hosil bo'lyapti. 0,7 mol aralashma reaksiya kirish natijasi, ya'ni mana bu ikkita aralashma 0,7 mol.
va hosil bo'lyapti tuz. Mana bu magniy xlorid. Magniy xloridni molar massasini topa olaman. 95 85 yarım gram tuz degan. 85 yarımni bo'lib yuborsam 95 ga, ya'ni molar massasiga magniy xloridni moli kelib chiqadi. 85 yarımni bo'laman 95 ga. 0.9 mol kelib chiqdi. Ya'ni bizda 0.9 mol magniy xlorid bor. Magniy xlorid 0.9 mol. XY qilib ishlaymiz. X mol magniy reaksiya kirishsa, X mol magniy xlorid hosil bo'ladi. Y mol magniy fosfit reaksiya kirishsa, 3Y mol magniy xlorid hosil bo'ladi. Yoki bo'lmasa ortishdan ishlasak ham bo'laman. X X o'zgarish 0 ga teng. Y 3Y o'zgarish nechiga teng? 2Y ga teng. 0.7 dan 0.9 dan ayirsak, farqi 0.2. 2Y teng 0.2, Y teng 0.1. Tushundingizlar? Farqi 0 ga teng, ya'ni x ni x dan ayirsak, y dan 3y dan ayirsak farqi 2.5 ga, 2y ga teng. 0.7 dan 0.9 farqi 0.2 ga teng. 0.2 teng 2y, y teng 0.1 kelib chiqdi. Hozir ham x y qilib ishlasak ham xuddi shu son kelib chiqadi, ya'ni y 0.1, x 0.6 kelib chiqadi. Shuning uchun mana bunaqa usullarni ham o'rganib qo'yursangiz, ya'ni mana bu bittasi o'xshash bo'lsa, ikkinchisini farq qilib ishlab ketsangiz bo'ladi. Uchun mana bitta jarayon mana bunaqa farqini topganingizda 0 kelib chiqish kerak. Shunda ikkinchi jarayon orqali mana bu farq kelib chiqadi degani. Ishlaymiz mana. X plus Y teng 0.7, ya'ni magniy bilan magniy fosfidini qo'shadigan bo'lsam, ikkalasi 0.7 kelib chiqyapti. Magniy xloridi va magniy xloridlarni jam qo'shadigan bo'lsam, 0.9 kelib chiqadi. Ayirib yuborsam, 2Y teng 2, 0.2 aniqroq, Y teng 0.1. Aytganimizdek, Y 0.1. 0.7 dan 0.1 deyirsek, x 0.6 kelib chiqadi. Bizdan hosil bo'lgan gazlar aralashmasining vodorodga nisbatan zichligini so'ragan. Magniy 0.6 bo'lsa, vodorodni topib olsam, bu ham 0.6 bo'ladi. Magniy fosfit 0.1 bo'ladigan bo'lsa, fosfinni topib olsam 0.2 mol bo'ladi. Bizda aralashma tarkibida demak, 0.6 mol vodorod va 0.2 mol fosfin bor. Buni vodorodga nisbatan zichligini topishim uchun bularni 1 molni massasini topishim kerak. 0.6 mol vodorod bor. Mana ko'paytirsam 2 ga vodorodning massasi, 0.2 ni fosfinning massasi, ya'ni 34 ga ko'paytirsam fosfinning massasi, qo'shsam jami gazlar aralashmasining massasi kelib chiqadi. Bizda jami gazlar aralashmasining massasi 8 gram kelib chiqdi. 8 gram gazlar 0.8 molni tashkil qilyapti. 0.6, 0.2. Jami 0.8 molni tashkil qilyapti. 1 molni topadigan bo'lsam, o'rtacha molekulyar massasi bizada 10 gram kelib chiqadi. Bu hosil bo'lgan gazlar aralashmasining o'rtacha molekulyar massasi. Vodorodga nisbatan zichligini topishim uchun o'rtacha molekulyar massani vodorodni massasiga bo'lib yuboraman. Zichlik 5 kelib chiqadi. To'g'ri javob demak bizada C javob bo'ladi. 26 savolga qaraymiz. 22 tor gram buten 2. Buten 2 ni bilamiz formulasini. Mana buten 2 polimerlanishidan olingan, polimerlanganda n-ta monomer polimerlanib makromolekulani hosil qilyapti. Makromolekuladan 9.03 uning ustida 22 ta hosil bo'lyapti. Polimerlanganda qo'sh bog'i uzilib makromolekula hosil bo'ladi. Qo'sh bog'i ikki tarafdan chiqadi va ikkita metilini pastga yozib olaman. Bundan hosil bo'lyapti bitta katta makromolekula, ya'ni nechtadir qo'shilib bitta nechtadir monomerdan tashkil topgan makromolekula hosil bo'lyapti. Makromolekulani soni berilgan. Tada molga o'tib yuborsam bo'ladi, ya'ni 6.02 23 ga bo'lsam bu sonni bizada kelib chiqadi 0.0015 mol. Ya'ni 0.0015 mol makromolekula hosil bo'libdi. 0.015 desa biz oldiga yo pastiga qo'ymaymiz, misol uchun suvdan 3 mol hosil bo'ldi desa ustiga qo'yganimiz kabi makromolekulani ham ustiga olib kelib qo'yamiz. 0.015 mol hosil bo'libdi. 22 tor gram butenni polimerlanishidan. Reaksiya kirishmagan monomer, ya'ni buten 2, 160 gram 4% bromli suvni rangsizlantira oladi. Rangsizlantirish sabab mana bu qo'shbog uzilib, 1 mol brom bunisiga, 1 mol brom bunisiga kelib birikadi. Ya'ni dibrom alkanni hosil qiladi. Ya'ni monomer to'liq reaksiya kirishmagan, ortib qolgan. Mana reaksiya kirishmagan monomer deyapti, ortib qolgan. C4H8 formula holatda yozsak, bromli suvni rangsizlantira oladi deyapti. Bromli suv bilan reaksiya kirishganda bu C4H8 brom 2 ni hosil qiladi. 160 gram 4% brom suvni topib olsam, 160 ni 4% ni topaman. 164 foiz 6.4 gram bu bromni massasi,
6000 gram bronni rangsizlantiradi deyapti. Polibutadienni, ya'ni mana bu polibutadien mana shuni o'rtacha molekulyar massasini aniqlaydi. O'rtacha molekulyar massasini aniqlashim uchun 1 molni massasini topishim kerak. Mana shu 1 mol o'zi. Men massasini topib olishim kerak. Ana endi men bu brom orqali buten reaksiyaga kirishmagan massasini topib olaman. Molda ishlaylik. Buten bizada demak 22 tur gram. 22 tur gram butenni molini topaman. Butenni molar massasi 56. 22 turni 56 gramga bo'lsam, butenni moli kelib chiqadi bizada 0 to'g'rimi? 22 tur bo'lini 56. 0 tur mol kelib chiqadi. Bu butenni jami mol, ya'ni dastlab bizada 0 tur mol buten bo'lgan mana bu. Mana 0 tur mol. Mana shu gramni molga o'tib oldik. 0 tur mol buten bo'lgan, lekin hammasi reaksiyaga kirishmagan. Ya'ni makromolekulaga aylanmagan. Qanchadir qismi ortib qolib, brom bilan reaksiyaga kirishyapti. Brom orqali qancha buten ortib qolganligini topib olsak bo'ladi. 6.4 ni bo'lamiz 160 ga, ya'ni bromni massasiga buni mol kelib chiqadi bizda 0.04 mol. 1 mol 160 gram. Topib oldik. Demak, 0.04 mol ortib qolibdi. 0.4 moli edi dastlab bizada buten, mana molini topdik. 0.04 moli ortib qolib, brom bilan reaksiyaga kirishgan. Demak, dastlab makromolekulaga aylangan qismini topsak, 0.4 dan 0.04 ni ayiramiz. Bizada 0.36 mol kelib chiqadi. Bizda bu n noma'lum, lekin makromolekulani moli ma'lum. 1 mol makromolekula hosil bo'ladi. Ya'ni tenglama bo'yicha. 1 mol makromolekula hosil bo'lganda qancha monomer reaksiyaga kirishgan desak, mana bu n kelib chiqadi. Bu n mana bu n bilan bir xil. 0.36 ni 1 ga ko'paytiramiz. Bo'lamiz 0.015 ga. 24. Ya'ni butenni 24 tasi o'zaro birikib, mana shu makromolekulani hosil qilibdi. Bir daqiqa. Mana bu son adashib ketibdi. Bu 240 kelib chiqadi hozir bizda. Mana bu 0 butun yana bitta 0 bor. 0.015. Kichkina son chiqmaydi. Makromolekula juda ham uzun bo'ladi. 240 kelib chiqdi bizda, ya'ni mana bu n. Mana bu n 240 kelib chiqdi degan yondagi koeffitsentida. Ya'ni pastiga molni qayerdan olib kelib qo'yamiz? Misol uchun 2 mol vodorod plus O2 desak, yuqorisiga 1 mol deb qo'yadigan bo'lsak, pastiga mana bu 2 mol deb olib kelib qo'yamiz, to'g'rimi? Bunda ham yuqorisida mol bo'lgan kabi, pastida ham yondagi koeffitsenti kelib chiqadi. Demak, yonida 240 koeffitsent bo'lsa, jarayondan keyin ham buten, ya'ni polibutadienda mana bu joyda 240 bo'ladi. CC mana shuna holatda va mana bunda yozamiz 240. Molekulyar massasini topish uchun massasini ko'paytirishim kerak. Buni massasi 56. 240 ni ko'paytirsam 56 ga 1 molni massasi kelib chiqadi. Chunki bu 1 molida 240 ta buten 2 bor, ya'ni polibutadien degani bu. 240 ni ko'paytiraman 56 ga bizda kelib chiqadi molar massasi 13440 gram. Ya'ni bu indeksdagi gap. Ya'ni misol uchun H2O desa, yo'q men bitta vodorodni hisoblayman, bitta vodorod bor demaysizki, 2 deb hisoblab ketasiz. Bu ham indeks bo'lgan kabi ko'paytirilib hisoblanadi 1 molni massasi. Demak, 1 molni massasi bizada 13440 kelib chiqdi. Bu to'g'ri javob, demak, B javob bo'ladi. Bu 26-chi savolni yechimi edi. 28-chi savolga qaraymiz. Berilgan tartibda elementlar tarkibida D elektronlar soni qanday o'zgarishini aniqlang. Element tartib raqamlari berilgan. 47-chi element, 46-chi, 45-chi va mana bu 44-chi element. Kumush, palladiy, rodiy, rutiniy berilgan. Ulardagi D elektronlar mana shunaq tartibda o'zgaradi. Kumushda 20 ta D bor, palladiyda ham 20 ta D elektronlari bor. 20 ta D elektronlari bo'lganligi uchun mana bu yerda 1 degan raqam bor, mana bu joyda 2 ko'rinmay qoladi, 3. 47 dan 46 ga o'tganda 1, ya'ni kumushdan palladiyga o'tganda D elektronlar soni o'zgarmaydi, ya'ni 1 C bo'ladi. 2, mana bu 3. 20 dan 18 ga o'tganda kamayadi, 2 A bo'ladi. 18 dan 17 ga o'tganda yana kamayadi bo'ladi, 3 ham A bo'ladi. 1 C, 2 A, 3 A degan javobni belgilasak, to'g'ri javob C javob bo'ladi. Bu 28-chi savol yechimi edi. 29-chi savolga qaraymiz. Bizga ikkita modda berilgan, xlor va oksofutarid, ya'ni xlor oksidi va oksofutarid berilgan. Birinchi bo'ldi markaziy atom valentligini aniqlashimiz kerak. Markaziy atom bu joyda kislorod,
Kislorodning valentligi demak o'zi qoida bo'yicha markaziy atom kislorod bo'la olmaydi. E'tibor beramiz mana shu joyga. Qoida bor shunaqa, lekin bizning kitoblarda berilmagan, shuning uchun kislorod deb ketamiz. Mana holatda bo'lganligi uchun kislorodni olsak bo'ladi. Demak, markaziy atomning valentligi bir xil, ikkalasida ham 2, shuning uchun 1 ni olamiz. Bog'lovchi elektronlar soni bir xil, chunki bir xil bog' bo'lgan ekan, bog'lovchi elektronlar soni ham bir xil bo'ladi. Umumiy molekulaning fazoviy tuzilishi ham bir xil. Demak 1 2 3 bir xil bo'ladi. 4 markaziy atomning oksidlanish darajasi ham bir xil bo'ladi. 1 2 3 4. Demak to'g'ri javob bizda 29 C javob bo'ladi. Markaziy atom, yo'q, uzr, adashdim. 1 2 3 bo'ladi, chunki sababi 4 bo'la olmaydi. Markaziy atom kislorod bo'lgandan keyin xlor, kislorod bunda minus 2, bunda plus 2, chunki fluorga elektronlarini beradi, xlordan esa oladi. Demak to'g'ri javob bizda 1 2 3 A javob bo'ladi. 30-savolda berilgan tartibda atom radiusi qanday o'zgarishini aniqlang. Mana bu yerda 1 yozilgan, 2 va 3. 37dan 11 ga o'tyapti. 11 dan 12 ga, 12 dan 4 ga. Demak davriy sistema kerak bo'ladi bizga. O'tkazib olamiz. Qaraydigan bo'lsak, 37dan 11-chi elementga o'tyapti. 37-chi element. Mana 37dan 11 ga o'tyapti, ya'ni natriyga o'tyapti. 37dan 11 ga o'tgan vaqt atom radiusi yuqoriga qarab nima qiladi? Kamayadi. Yuqoriga o'tyapti, atom radiusi kamayapti. 11 dan 12 ga o'tyapti. Ya'ni chapdan o'ngga o'tgan sari ham atom radiusi kamayadi. Ya'ni atom radiusi tepaga qarab kamayapti, o'ngga o'tganda yana kamayapti. 12 dan keyin 4 mi? 37, 11, 12, 4. Tepaga o'tganda yana kamayapti. Faqat demak 37 dan 11 ga o'tganda kamayapti, 10 ga o'tsa yana kamayadi, tepaga o'tsa ham kamayadi. Demak, kamayadi, kamayadi va yana kamayadi bo'ladi. Demak, 1 kamayadi, 1b, 2b, 3b, ya'ni uchalasi ham kamayish bo'ladi. Shuning uchun to'g'ri javob B javob bo'ladi. Atom radiusi aytganimizdek, pastga qarab ortadi. Chapdan o'ngdan chapga, tepadan pastga atom radiusi ortadi, tepaga qarab kamayadi va o'ngga qarab kamayadi. Bizda 37 dan 11 ga o'tganda tepaga o'tganligi uchun kamayish, 11 dan 12 ga chapdan o'ngga o'tgan uchun kamayish va yana pastdan tepaga o'tganligi uchun yana kamayish bo'ladi. To'g'ri javob B. 31-savolga qaraymiz. 6 ta molekulasida 96 ta SP3 gibridlangan orbital bo'lgan, 18 gram spirt, ya'ni bu 18 gram spirtga taalluqli va uning gomologi molekulalar aro digidratlanishidan, molekulalar aro digidratlansa bilamiz, efirlar hosil bo'ladi. 22 gramga teng miqdorda 3 xil oddiy efir aralashmasi hosil bo'lsa, shu jarayonda hosil bo'lmagan efirlarni ko'rsating. Demak, birinchi bo'lib spirtni aniqlab olaylik. 96 ta SP3 orbital 6 ta molekulasida bor ekan. Bitta molekulasida qancha desak, 16 ta SP3 orbital kelib chiqadi. 16 ta SP3. 16 ta SP3 nechta atom tarkibida bo'ladi? 4 ta SP3 gibridlangan orbital bitta atomni tarkibida bo'ladi. 16 tasi qancha desak, 4 ta atom tarkibida bo'ladi. Demak, 4 ta atom SP3 gibridlangan spirt bu 3 ta uglerodda bo'lishi kerak va bitta kislorodda degani. Bu C3H7OH, ya'ni propanol. Propanol bor ekan va uning gomologi, bizga noma'lum. Molekullar aro digidratlanibdi. Digidratlansa bilamiz, ikki xil mahsulotdan, ikki xil moddadan uch xil mahsulot ajralib chiqadi. C3H7OH, ajralib chiqadi bizda. C3H7O, C3H7 plus suv. Ana endi yana bizda bor ROH, ya'ni noma'lum spirt bu. Qo'shilyapti ROH. Bunda ajralib chiqadi ROR plus suv. Va uchinchi modda bor bizda. Olinadi C3H7OH, ROH bilan birgalikda molekullar aro digidratlanadi. Plus C3H7OH. Topadigan bo'lsak, bu RO C3H7 plus suv. Ana endi bizda 18 gram mana bu spirt bo'lgan. Bu spirt propanol, molar massasi 60. Molini topib olish uchun 18 ni 60 ga bo'lib yuboramiz. Moli bizda 0.3 mol kelib chiqadi. Ya'ni jarayonda ishtirok etgani mana bu, mana bu va mana bu spirt jami hammasi 0.3 molga teng ekan.
Ana endi masalan davomini o'qiymiz. Degidratlanishdan 22,2 gramga teng bo'lgan, ya'ni mana bu uchchalasini birgalikda qo'shadigan bo'lsam, ...22,2 gramga teng bo'lishi kerak. 22 gramga teng miqdorda der. Degidratlanishdan 22 gram teng miqdorda. Miqdori teng degani mollari teng degani. Ya'ni mollari teng degani bu x mol hosil bo'lgan bo'lsa, bundan ham x mol, bundan ham x mol hosil bo'lgan. Bular orqali mana bu 3 ta spirtni molini topib 0,3 ga tenglasam bo'ladi. Bu x mol bo'lsa, bundan x mol, bundan x mol kirishadi. Bu x mol bo'lsa, bundan x mol, bundan x mol, bu x mol hosil bo'lgan bo'lsa, bundan x mol, bundan x mol kelib chiqadi. Demak, jami CH3 xashit OHlarining moli x, bu x ni qo'shsam 2x, bu x bilan 3x. 3x bu jami mollari, 0,3 ga teng bo'lishi kerak. Ya'ni 3x teng 0,3, x ni topsam 0,1 ga teng bo'ldi. Ya'ni x 0,1 degani mana bu har bir hosil bo'lgan murakkab efirning moli 0,1 ga teng degani. X teng 0,1, x teng 0,1, x teng 0,1. Bularni hammasini massasini qo'shib yuborsam 22,2 chiqishi kerak. 0,1 ni mollar massasiga ko'paytiraman, 0,1 ni mollar massasiga, 0,1 ni mollar massasiga ko'paytirib qo'shsam 22,2 bo'lishi kerak. Shunda mana bu 0,1 ni noma'lum r larga ko'paytirgan vaqtim menda r noma'lumni 1 noma'lumni tenglama bo'ladi va bemalol r ni topib olaman. R bu radikalni massasi kelib chiqadi va keyin qaysi spirtligini topish muammo bo'lmaydi. Hisoblaymiz. 0,1 ni ko'paytiraman, ya'ni mana bu murakkab efirni oddiy efirni mollar massasiga qo'shaman 7, qo'shaman 16, qo'shaman 36, qo'shaman 7. Bu efirni mollar massasi 102 ekan, molini mollar massasiga ko'paytirsam massasi kelib chiqadi, qo'shaman bu spirtni massasi 0,1 ko'paytirilgan 2r qo'shilgan qavs ichida albatta 16 ga. Qo'shaman 0,1 ko'paytirilgan mana bunga. 0,1 ko'paytirilgan r plus bu 16 plus 43 bo'ladim. 36, 7, 43, 59. Hammasi teng bo'ladi 22, 2. Mana shu tenglamani ishlaymiz. Birinchi normal bilan hisoblaylik. 0,1 ni 2r ga ko'paytirsam 0,2r. 0,1 ni r ga ko'paytirsam 0,1r. 0,1 r ga 0,2r ni qo'shsam 0,3r bo'ladi. Shu tarafida qoladi tenglamani. Bu tarafda 22, 2 turibdi. Va men qolgan sonlarni u tarafga minus qilib yuborib o'tkazib yuboraman. 0,1 ni 102 ga ko'paytiraman, qo'shaman 0,1 ni ko'paytiraman 16 ga, qo'shaman 0,1 ni ko'paytirilgan 59 ga. Bizda 17, 7 kelib chiqdi. Bu tarafdagi aniq sonlar qiymati bu tarafga minus bo'lib o'tadi. 22, 2 dan ayiraman 17, 7 dan. 4,5 qoladi. 4,5 0,3 ga bo'lib yuborsam r kelib chiqadi bizda 15. R 15 massalik radikal bu CH3. Demak, dastlabki spirtning gomologi etanol, uzr, metanol bo'lgan. Ya'ni dastlabki spirtning gomologi metanol bo'lgan. Bizda shu jarayonda hosil bo'lmagan efirni aniqlang deyapti. Bu jarayonda hosil bo'lmagan efirni aniqlashimiz uchun mana bu r larni o'rniga CH3 larni qo'shib chiqishimiz kerak. Chunki radikal bizda CH3 chiqdi. CH3, CH3 va mana bu ham CH3 bo'ladi. Ana endi qaysi bir radikal, qaysi bir oddiy efir chiqmaydi? C3H7 va CH3 bo'lmagan radikal bo'lmagan oddiy efir chiqmaydi. Mana C2H5 bor, bu chiqmaydi. Birni olamiz demak. 2 da C3H7O, C3H7O mana bor, buni ola olmaymiz. Ya'ni bizga bo'lmagani kerak. CH3O, CH3O bor. C4H9 mana shuni olamiz, chunki bunaqa efir hosil bo'lmaydi. C2H5O, C2H5 bu ham hosil bo'lmaydi. 6 hosil bo'ladi. Shuning uchun to'g'ri javob 1, 4, 5 A javob bo'ladi. 31 savolda bu javob edi. 31 savolga qaraymiz. Bu nisbat orqali hisoblanadigan masala. Bu masalani bilmaslik yaxshi ish emas. Agar bu masalani bilmasanglar, aytganimdek 5-chi dars videosini yaxshilab boshidan oxirigacha ko'ring. Bu masala sizga juda ham oddiy bo'lib qoladi keyin. Faqat yaxshilab tushunib ko'ringda. Ishlaymiz. Lekin buni hamma bilish shart. Eng muhim, lekin boshda o'rganiladigan ozroq vaqt oladi, lekin keyinchalik oson bo'lib ketishi kerak bo'lgan masallardan biri. Alyuminiy digidrofosfat. Formulani yozib olamiz. 1 mol ekan. Reaksiya kirishyapti alyuminiy gidroksid. Aytib o'tganimdek, kislorod va vodoroddan tashqari barcha moddalarning miqdorini topib olamiz. 1 mol bu va 1 mol bu. Birinchi bo'lib bizada vodorod va kislorodddan tashqari nimalar bor? Shularni aniqlab olaylik. Alyuminiy bor, fosfor bor va mana bundagi alyuminiy. Alyuminiylarni hisoblab olamiz. Birinchi bo'lib
Alüminiy 1'ni köpaytıraman 1'ye. 1 mol bunda bor. Ve bunun içi deyem 1 mol bor. Cami 2 mol alüminiy bor. Fosforlar. Bunun içi de 3 kere 1. 3 mol fosfor bor. Bizde fosfor ve alüminiy de molu malum. Ana endi qaysi tuz hosil bo'lishini bilishimiz kerak. Unda alüminiy ve fosfor nisbati 3 ga 2. Ya'ni kattasini kichigiga bo'lgan vaqtimiz, ya'ni fosforni alüminiyga bo'lgan vaqtimiz o'sha moddan tarkibidagi 3 taqsim 2 chiqish kerak. Ya'ni 1.5 kelib chiqish kerak. 3 taqsim 2 aynan fosfor 3 aynan alüminiy 2 bo'lishi shart emas. 1.5 kelib chiqish kerak. Shu qaysi birligini topib olamiz. Ya'ni har bittasini topib chiqasizlar, mana javobni hozir topdim. Shu uchun to'g'ridan to'g'ri yozaman. Bu alüminiy gidrofosfat bo'ladi. Bunu 3'ü bunga tushadi, bunu 2'si bunga tushadi. Fosfor mana 3, alüminiy 2. 3'ni 2'ye bo'lib borsam 1.5. Shunaqa nisbatli tuz bo'lganligi uchun to'g'ri javob bizda alüminiy gidrofosfat bo'ladi. Mana bunaqa moddalarda mana alüminiy fosfatning tarkibida nisbati 1 bo'ladi alüminiy fosforga, alüminiy gidrofosfat tarkibida 1.5 bo'ladi. Bu vaqtda buni tushuntirganman mavzuda albatta yana bir takrorlab sizlarga kerak bo'lib qolsa aytib o'tib ketayman eslatma tariqasida. Alüminiy fosfat va alüminiy gidrofosfat orasida son chiqib qolishi mumkin. Mana misol uchun mana bunimiz 1.5 chiqmadi-da, kelinglar mana shu 1.2 chiqdi deylik. 1.2. Mana shu qiymat misol uchun. Endi masalani ishlab bo'ldik. Endi misol uchun deyman. 1.2 kelib chiqdi. Siz mana buni topdingiz 1.5, mana buni topdingiz 1 nisbati. Buni topsanglar, demak 0.666 kelib chiqadi. Siz topgan qiymat mavjud emas 1.2. 1.2 qayerda bor? 1.2 1 bilan 1.5ning o'rtasida turibdi. Shu uchun 1.2 degan nisbatdagi tuz mavjud bo'lmaganligi uchun ham alüminiy fosfat hosil bo'ladi. 1.2dan kichkina eng yaqini va 1.2dan katta eng yaqin son 1.5. Ya'ni alüminiy fosfat va alüminiy gidrofosfatlik tuzlari hosil bo'ladi deb shu vaqtda D javobni olar edingiz. Lekin hozir javobimiz bizda 1.5 chiqdi. Va shu sababli alüminiy gidrofosfatni oldik. Bu 32-chi savolni yechmaydi. 33 savolga qaraymiz. Savolda aytayapti, uglerod atomlari qanday o'zgarish sodir bo'ladi? Ya'ni oksidlanish darajasi ortadimi, kamayadimi? Mana shuni bizada so'rayapti. Demak, mana bu masalaga qaraydigan bo'lsak, birinchisiga bizda berilgan C2H5OH o'tayapti. C2H5O C2H5ga. Bu C2H5OH bunga hosil bo'lgan vaqtda uglerodlarning oksidlanish darajasi o'zgarmaydi. Qanday turgan bo'lsa, xuddi shunday turadi. CH3 CH2OH edi. Mana bunda minus 3 bu. Bu plus 1 oksidlanish darajasida edi. Ya'ni 2 ta vodorodni olib, uzr, minus 1 bo'lar ekan. 2 ta vodorodni olib, bitta kislorodga berayotgandi. Ana endi o'zgarmagan holatda mana shuni 2 molekulasi molekullar aro digidratlanib oddiy efirni hosil qildi. Va yana minus 1, minus 3 mana o'zgarmasdan turibdi. Shu uchun 1 da oksidlanish darajasi o'zgarmaydi bo'ladi. Ya'ni 1 C deganini olamiz. 1 C borlarni belgilab chiqamiz. Mana, mana, mana va mana. Hamma javob hozircha to'g'ri keladi. Ana endi ikkinchisida degidrogenlanish. Degidrogenlanish bo'lyapti-a? Degidrogenlanish bo'lyapti. Mana bu joyda bitta bog'ida, bu yerda qo'sh bog'ida mana bu joyda vodoroddan to'yinyapti. Mana bunda uglerod -2, -1 edi. -2 dan o'tyapti -3ga, -1 dan o'tyapti bu joyda -2ga. Ya'ni oksidlanish darajasi ortayapti. Uzr, kamayapti. Oksidlanish darajasi kamaydi degani qaytarilyapti degani. Ya'ni oksidlanish darajasi kamaydi degani qaytarildi degani. Bunisi ham qaytarilyapti, bunisi ham qaytarilyapti. Shu uchun 2B degan javobni belgilaymiz. 2E shu uchun A javob chiqib ketdi. 2E shu uchun B javob ham chiqib ketdi. 2E deb aytgan qaytariladi, o'zgarilmaydi. Yo, bunisi o'zgaryapti. Yo, to'xtaylik, to'xtaylik, adashib ketdik. Biz 3-sinni navbatga olmamizmi? Bulari o'zgaradi, bulari qaytariladi -3 bu -2ga. Bular qaytayapti. Mana bu uglerod bor-ku, bu uglerod -1 da oksidlanish darajasi -1ligacha turibdi. Ya'ni mana bunisi o'zgarmayapti. Shu uchun bu ikkalasi qaytarilgani uchun qaytariladi bo'ladi. Mana bu o'zgarmaydi bo'lgani uchun buni ham olamiz. Chunki 3 uglerodni ham so'rayapti bizda. Ya'ni mana shu moddadagi jami uglerodlar so'ralyapti. Shu uchun mana bu jarayonda uglerodlar ham qaytarilganligi, ham o'zgarmaganligi uchun qaytariladi va o'zgarmaydi degan javob olinadi.
O'zim ham chalib ketdim. Demak 2 e bo'ladi. 2 e larni belgilab chiqamiz. Bor, bor. Hozir agar mana bu b ni olib qo'yganingizda qaytariladi. Bu xato bo'lar. Chunki mana bu 3-chi uglerod qaytarilmaydi. 2 e bo'ldi. Shunda bizada s javob nima bo'ldi? Chiqib ketdi. Ana endi 3-chisida alyuminiy karbitdan o'tyapti bizaga metanga. Alyuminiy karbit tarkibida uglerod -4 edi. Va yana o'tyapti -4 oksidlanish darajasiga. Shu uchun bizda uglerod o'zgarmadi. O'zgarmaganligi sababli oksidlanish darajasi o'zgarmaydi degan javobni belgilaymiz. Ya'ni 3S bo'ladi, mana o'zgarmaydi. 3S lan belgilab chiqamiz. Mana va mana hammasida bor ekan. Keyin 4-chi jarayon. 4-chi jarayonda bunda oksidlanish jarayoni boryapti. Mana bu dastlabki uglerodlar o'zgarmayapti. -3'dan -3'ga o'tyapti. İkinci uglerod oksidlanish darajasi 0 edi. 0 edi. Qayta 0'ga o'tyapti. O'zgarmayapti. Üçüncü uglerod mana bu. Bunun oksidlanish darajasi plus 1 edi oksidlanish darajasi va bu joyda o'tyapti bizaga plus 3'ga. Yani -3'dan -3'ga o'tib o'zgarmayapti. Demek o'zgarmaydi degan javobni topishimiz kerak. O'zgarmaydi. Mana bunda bor, mana bunda bor. Va bizada plus 1'dan plus 3'ga o'tganligi uchun nima bo'lyapti? Oksidlanish darajasi ortayapti. Ortdi degan oksidlandi degani. Oksidlanish darajasi demek ortayapti va -3 0'dan -3 0'ga o'tganligi uchun o'zgarmayapti. Demek bizda oksidlandi va o'zgarmaydi degan javoblar kerak. Bizda opsiya so'rayapti. Qanaqa jarayonlar boryaptimi? Demek oksidlanyapti bunda uglerod. Mana plus 1'dan plus 3'ga va o'zgarmayapti. Shu uchun mana bu D degan variantni olamiz. Demek 4 D bo'ladi. 4 D deganlarni belgilab chiqamiz. Mana va mana hammasida bor ekan. Hozircha hech qaysi javob chiqib ketmadi yana. Ana endi 5-chisi. S6H5 SH3 bor edi. Bu toluol, tololga xlor kelib birikyapti nimasidagi radikalidagi uglerodga. Halqadagi uglerodlarning oksidlanish darajasi o'zgarmaydi. S6H5 qanday turgan bo'lsa, o'shanday turibdi. Ya'ni uglerodlarning oksidlanish darajasi o'zgarmayapti. Mana bu uglerod chizib ko'rsatay. Mana shunday holatda turadi. Va bizda SH2 xlor bo'lib qoldi. Mana bu halqaga e'tibor bergan bo'lsanglar, mundagi uglerodlar qanday turgan bo'lsa, hech qanaqa o'zgarish sodir bo'lmadi. Shuning uchun oksidlanish darajasi ham o'zgarmadi. Mana bu uglerod -3 oksidlanish darajasida edi. Bunga o'tgandan keyin oksidlanish darajasi -1 bo'lib qoldi. Oksidlanish darajasi kamayganligi sababli qaytarildi bo'ladi. Demak 5 o'zgarmayapti mana bular va qaytarildi. O'zgarmadi, qaytarildi. E javobda bordi. Shuning uchun biz E ni olamiz. Demak bizda 5E degan variantlar kerak. Yo'q. Unaqa variantlar yo'q-ku. Tak. 5 lekin aniq 5 debdi. Oksidlanish darajasi kamay -3 dan o'tayapti. -1 bo'ladi, to'g'rimi? Oksidlanish darajasi kamaymayapti-ku bunda. Oksidlanish darajasi -3'dan -1'ga nima qilyapti? Ortayapti. -3 -1'dan kichkina. Oksidlanish darajasi ortganligi sababli oksidlanish jarayoni bo'ladi. Demak, o'zgarmayapti va ortayapti. O'zgarmadi va oksidlandi D'da bor. Shu uchun 5D bo'ladi. Ya'ni 5-chi reaksiya D bo'ladi. 5D mana 5D bunda bor. Demak, D javob bizaga to'g'ri kelmay ekan 5A qo'yganligi uchun. Mana endi 6-chi jarayon C2H4 dan C2H5 xlorga o'tyapti. Demak, C2H4 edi, C2H5 xlor bo'ldi. C2H4 mana bunaqa modda. Eten bunga vodorod xloridi qo'shilishi natijasida hosil qilingan keyingi modda CH3 CH2 xlor. Mana bu uglerod oksidlanish darajasi -2 edi, -3'ga o'tyapti. Bunun uglerod -2 edi, oksidlanish darajasi -1'ga o'tyapti. Oksidlanish darajasi -2'dan -3'ga kamayapti va -2'dan -1'ga ortayapti. Ham ortib ham kamayganligi uchun ham bitta uglerod, ya'ni birinchi uglerod qaytarilyapti, ikkinchi uglerod oksidlanyapti. Qaytarildi, oksidlandi degan javob bizda F javobda bor. Shu uchun 6F degan variantni belgilaymiz. 6F mana bunda bor ekan. Shu uchun A javob ham chiqib ketdi. Demak, to'g'ri javob bizda B javob bo'ladi. 34-savolga qaraymiz.
Bizde E3, E plus 3 iyonu bor. Onun elektron konfigürasyonu şunaqa elementi aniqlayın. E plus 3. E plus 3 deyemem nokta noktalarını joyga qaytarıp qoyaylik. 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6, 3D5. Köpçülük nima qiladi? Köpçülük mi? Sen de şu düşünüp düşünmeyi. Yok mesela o gün özü için mesela mürekkeplaştırgan halette. Bu juda oddiy masala. 3'te elektron yok oldu. Bana şuna halat kekip koyan. Ula ben 3'te elektronu orkaya kaytarmakçı böyle. Onda kılı uydurmayla şart namaz. Şunçak elektronlarını hesablayla. Şu halatta neşte elektron var? 2'te, 4'te, 10'te, 12'te, 18'te, 18'e 5'ine koysak 23'te. Yani E plus 3 halatı da 23'te elektronu var iken. Bizden elementini aniqlayın degan. Element bu E0 holatdagisini topishimiz kerak. Ya'ni 3 ta elektron yo'qotgandan keyin 23 ta bo'lib qolgan bo'lsa, 3 ta elektron yo'qotmasdan oldin 26 ta elektron bo'lgan. 26 ta elektroni bor bo'lgan elementni qaraysizlar, 26 ta elektroni bor bo'lgan element bu temir. Demak, to'g'ri javob bizda temir bo'lar ekan. Demak, 26 ta elektron bor bo'lgan element bu temir. Shu sababli to'g'ri javob temir, C javob bo'ladi. Bu 34-ci savolning yechimiydi. 36 savolga qaraymiz. 5.6 litr noma'lum gaz tarkibida shuncha dona proton bo'lsa, uni aniqlang. Bizda 5.6 litr uchun berilgan. 5.6 litrdagi protonlarni tagiga o'tib olib, molga o'tib olaylik. 22.09 10^23 ni 6.02 10^23 ga bo'lib borsak, 4.5 mol kelib chiqadi. 5.6 litr gaz tarkibida 4.5 mol proton bor. 22 tur litr uchun topadigan bo'lsak, qancha deb 4.5 ni 22 turga ko'paytirib bo'lamiz 5.6 ga. Aytgancha 35-chi savolda yechimini qo'ymadim, sababi birinchi variantda xuddi o'shanga o'xshagan savol bor edi. Shu sababli qo'ymadim. Javobini kalitlarda yozib qo'ydim. 18 mol kelib chiqdi. Bu bizda noma'lum moddadagi protonlar soni. Ana endi 18 mol protonga ega bo'lgan modda qaysi birligini topishimiz kerak? 1 molda 18 mol bo'lishi kerak. Soni 1 moldagi protonlar 6 mol, uglerodda kislorod 8 mol, jami 14 mol. Yo'q, to'g'ri kelmas ekan demak. Ikkinchisi. Ammiak 7 mol azotda, 3 mol vodorodda, jami 10 mol. Bizda 18 mol bo'lishi kerak. Bu ham to'g'ri kelmas ekan. Keyingisi 7 mol bunda, 8 mol bunda, jami 15 mol. Bu ham to'g'ri kelmas ekan. Vodorod 1 kere 2, 2 mol, bunda 16 mol qo'shadigan bo'lsak 18 mol. To'g'ri, demak bizda 18 mol proton tutgan moddani aniqlashimiz kerak edi. Mana 18 mol proton tutgan modda vodorod sulfid. Shu uchun to'g'ri javob bunday javob bo'ladi. Demak, ikkinchi variantni ham tugatdik.